Valla Robert hak etti. Biz bilan birgalikda setup tizimini joriy qildik. Ya'ni bu bir personaj bir kishi uchun maxsus qo'yilgan anjomlar, anjomlarning qo'yilish ketma-ketligi hamda joylash o'rinlari mavjud. O'quvchilarimiz bilan birgalikda biz buni nazariy darslar orqali o'rganib o'rganishtirgan edik. Mana bugun ular amaliyotda buni tatbiq qilishmoqda. Setupimiz demi bir kishi uchun qo'yilgan anjomlar va anjomlarning ketma-ketligi, to'g'ri qurish usullar. Hozir o'quvchimiz setupni ko'rsatib beradilar. Xo'p. Orasi ikki barmoq bo'lishi kerak. Aha. Keyin bu yoqdan ham tarelkalarni orasi ham ikki barmoq bo'lishi kerak. Aha. Keyin eslab olamiz. Demak, asosiy taom yuzasidan birinchi bo'lib bizda pichog'imiz joylashishi kerak edi. Aha. Pichog'imiz demak joylashishi kerak edi. Ikki barmoq oralig'i. Va qoshiq. Qoshiq joylashdi. Vilka esa? Vilka ham ikki barmoq oralig'ida. Chap tarafda. Chap tomonda turadi. Xo'p. Krujerimiz, ya'ni stakanimiz qaysi joyda turishi kerak edi? Tepada o'ng tarafda turishi kerak. Tepada o'ng tomonda faqat sal yaqinroq bo'lgan oralig'ida joylashadi. Mana bu bir kishilik setupning ko'rinishi. Yuksalish loyihasidagi navbatdagi o'quvchilar bilan restoran odobi bo'yicha hosil bo'lgan ko'nikmalarini amaliyotda bevosita sinash bo'yicha mana amaliy dars mashg'ulotlari bo'lib o'tmoqda. Xususan bunda o'quvchilar bevosita restoranda qanday o'tirish, restoran odoblarini saqlash, restoran etika estetikasini bevosita o'zlari amalga oshirib, harakatlarda isbotlab ko'rsatishlarini guvoh bo'lishimiz mumkin. Hozir liderlarimiz starter bilan, ya'ni boshlang'ich taom bilan birgalikda servis ko'rsatishyapti bir-birligisiga. Starter uchun bizda kerakli instrumentlar bor, mana hozir bo'lishyapti. Ikki xil turdagi yengil starter uchun mo'ljallangan taom tanladik, bizda sezib hamda amerikancha salat. Aynan bu salatlarni tanlashimizdan maqsad Yevropa oshxonasida bu ikki turdagi salatlar keng ko'lamda iste'mol qilinadi. Foydali ingredientlardan, foydali mahsulotlardan tayyorlangan. Shu sababdan biz aynan shu ikki xil turdagi salatlarni starter, ya'ni boshlang'ich taom uchun tanladik. Biz liderlarimiz bilan birgalikda bugun setup tizimi orqali ovqatlanish qonun-qoidalarini amalga oshirdik. Bizda bugun starter, main course hamda desert qismlari uchun maxsus taomlar buyurtirilgan bo'lib, starter boshlang'ich taom, ya'ni bu qismida liderlarimiz turli xil salatlarni qoida asosida tanovul qilishdi. Keyingi qism main course, ya'ni asosiy taom qismida biz ular bilan Turkiya davlatiga mansub bo'lgan maxsus taom bilan mehmon qildik. Bu qismda ular ikkinchi taomni iste'mol qilib va o'zlarini fikrlarini bildirishdi. Uchinchi qismi desert qismi. Bu qismida liderlarimizni shirinliklar bilan mehmon qildik. Umid qilamanki, nazariy olingan bilimlarni amaliyotda biz a'lo darajada bajardik va liderlarimiz o'zlariga kerak bo'lgan ko'nikmalarni shakllantirishdi. Hammangizga rahmat. Biz yuksalishdan yaxshi narsalarni o'rganmoqdamiz. Masalan, men 8-9'larda turadim. Hozir men 5-4'larda turmoqdaman. Biz bola bilan 5-4'larda turib, badan tarbiya qilmoqdamiz. Hattoki hozir biz restoranga kirib, ovqatlanib va restoran odobini o'rganmoqdamiz.